Rahmonli kontroley. Voy, блин. Ketdingmi? Давай. Ketdik. Voy, блядь. Voy, блядь, Abdu. Ketdik. Nima qilasan videoni? Chu. Hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan o'sha Abu. Boshla. Do'stlar, bu videoda biza DLC haqida video olmoqdamiz. Ko'proq DLC video chiqishi uchun 100 mingta like kerak. Har bir 100 mingta likedan keyin video chiqadi deyapti. 100 mingta like yig'iladi, keyin chiqamiz. Bo'ldi. Ko'tan, sen o'ynashni o'rganibsan-ku. Keyin video chiqaramiz. Ey, yo'q, men salom, do'stlar. Men ukam bilan birga bir DLCda mana shu Do'stlar, bu mani Давай, akam. Nimang chiqarib olasan? Yo'q. Do'stlarim, bu mani akam. Qara. Teklingni uraman. Bila. Mana. Men uch hayolimga aytgan. Do'stlar, yonlarda ayollar bo'layotgan bo'lsa, uzr, aybdormiz. Xafa bo'lmaysiz degan umiddamiz, deganlar. Bot fora beraman. Fura berguncha fura ber. Evarda aytmoqchi edim. Fura bersang ber. Ani bos. Ani bosyapman-ku, nimaga gol urmayapti? Seni bosadi jinni. Ur. Billa. Chur. Men senga berdim. Endi o'yna, endi, ha? O'ynayman. O'zi. Qara. Ani bosasan-da. Mana qiz ani bosasa va bitta mana qizga mana yoq tursa, bitta tepasa bo'ldi. Ye jalab. Ma. Fora beraymi? Avtogol. Hozircha. Nomingiz nima? GGG qo'ygansiz? Akam qo'ygan. Thank you. Öyle. Voy jalab. Goal kick. Goal kick dedi. Do'stlar, uzr, ozgincha qochish bo'lyapti. Xafa bo'lmaysizlarmi? Voy jalab, o'zing gol urib qo'ysang. Necha? Ha! Stop qilib turaman, hamon boring kiring. Do'stlar. Chekinmadim-da bo'lmasa. Ey, bu. Qara, qara, endi bitta qara. Bitta qara. Do'stlar, bu meni akam, uzr, lekin xafa bo'lmaysizlar shunchalik. U kirishga berma bunga. U yeyma deyapti. Ay, yeyman desa ham berma. Qo'ytiz, qani qo'ytiz? Qo'ytiz deng, men qo'ytiz deng. Qo'ytiz deng. Buni berma, xo'pmi uka? Ayaz surishadi bizni. Ma. U bu televizorda aytadi. Abdulloh. Qalampir bu, to'g'rimi uka? Qalampir bu. Ha, bu uni katta yeydi. Ma, buni kattalar deydi, ma. Doyi bu, doyi. O'yinchilarni almashtirsa almashtir tez tez. Almashtirmadim, ketdik. Buni bari Ma. bu yoqda qanaqa chiqaman? Давай, men 2-1 g'alib. Keyin Roblox o'ynaymiz. Lovely passing here. Robot o'ynaylik. Yo'q. Oh, and dispossessed there. The referee has to do something about it. That was a dreadful challenge. Do'stlar, ko'rgan bo'lsanglar, yomon yiqildi becharam. Plays it short. Van de Venning chichoradi. Van de Venning chichordi. The striker picks it up. Gol! Nima bu? Waiting to pull the trigger. It's in the post. Jonim. Ko'rdilaringmi? Seni gapirganingdan bo'ldi. Kicked outfield. Careless pass there. Here's the shot. The shot was high and over the bar. They'll have to Shuni yeng, take their shuni yeng, chances. shuni yeng. This Mang, isn't mana shuni yengda. Bu mana shuni yeng. Tilingiz qilmaydi, mang, mana shuni yeng. Kicked out. Ayachi, bunaqa qalampir yemoqchi. Vartang qayoqqa deb yubordi, offside bo'lib qoldi. Ayizga aytaman bo'lsa, mana uni yeng. Vartangni o'zi For offside. A o'yna endi. Budi, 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 qo'lingizga o'ynaydi. Abdulla qara, yana o'yinchi osti deb boradi, offside bo'ldi. It's a short free kick. Chichvor. He misjudged the. Yo'q. ey. They've made the breakthrough. Here's Mana a neat finish. He's scored a brace. Choy, Qani qo'ydingiz? Choy, pur, pash, pul. Bitta bo'lsamiz. Elbek. Sherbekmi desang isming? Aying keldimi? Yo'q, ismimiz bizdan. Ha, bokim. Endi meni ismim Sherbek. Ayam Shetta. That's a poor pass. Go'jalar. Could have been better. Yurganim yo'q-da men. Faqat anlarda o'ynayapman. Ertaga E, B, C'larda o'ynayapman. Mana shu mazali qiladi. Ichida qurt bor edi. Yuray men. Ichida qurt bor. Itoyibsiz. Voy onangni. Signs of approval coming from the manager. Ichida qurt bor edi. Good shift today. He showed a bit too much to the opposition there. He loves to run with the ball. Surely now. Jolam, nima bo'ldi? Nima bo'lyapti? Nima bo'ldi? They're Ketdi. firing on all Stop. cylinders. They sense Choy, they can pur, score pash, more pul. goals. He got that all wrong. Do'stlar, soatam, He's read that one out. soatam 1 bo'libdi. They've won a Do'stlar, mana endi alam qiladigan joy Humoyunda. Endi Humoyunga alam qiladi demoqchi edim. Nima? Bunimi? Yo'q, tilingiz achiydi. Qurt qani? Mana. The referee sends the two teams to the dressing rooms. Buni yemaysiz. For me, that's the correct decision. 100% the player of the match. Otabek! Otabek chaqiraman. Chiqar, chiqar. Otabek chaqiraman. Buni ye. Otabek chaqiraman bo'lmasa. Abdulloh, g'ay Roblox o'ynaymiz.